Hammaga salom do'stlar. Siz Monarch Production kanalidasiz. Bugungi video darsligimizda biz CLAUD stilidagi beat yozishni o'rganamiz. Demak, ketdik do'stlar. Yana bir bor salom do'stlar. Bu darsligimiz aslida 4 qism bo'lib, bu 4ta qismdan birinchi qismi bu. Demak, birinchi qismda biz sample'larni qilishni o'rganishimiz kerak. Men tayyorlab qo'ydim. Bu 3 ta Nexus, 3 xil stildagi lead mana ko'rishimiz mumkin. Birinchi bo'lib darsligimizning asosiy qismi bu sample'ni yaratish. Do'stlar, sample'ni yaratish mavzusi anchayin murakkab. Bu yerda mana men tanladim Nexus'dan. Mana lead. Demak do'stlar, birinchi bo'lib tempni qo'yib olamiz. Menda hozircha 144 kerak va birinchi bo'lib karnavoy nota belgilaymiz. Menda bu fa yoki f, student tilida, o'zimizni tilda esa fa. Demak, fa minorda bo'ladi. Fa minorni ko'rishimiz mumkin biz. Mana bu fa minor notalar. Va demak yozishni boshlaymiz. Birinchi bo'lib karnavoy notadan boshlaymiz. Bu kerak emas bizga o'zi. Demak, boshladik. Mana do'stlar, keyin qanaqadir o'zi biz ritmika o'ylab olishimiz kerak. Qanaqadir qiziqarli ritm bo'lishi kerak. Men odatda mana bunday qilib qilaman. To'liqroq pattern qo'yamiz. Demak, mana shunaqa ritm qilish mumkin. O'zingiz uchun bir stil o'ylab toping. Demak, boshladik. Endi yuqori notalardan foydalanamiz. Mana ritm. Bu ritm oddiy ritmlardan biri. Va bu yerda bu notani ishlatamiz, ya'ni bu yerda do bo'lsa, ya'ni C sharp. Mana do'stlar, oddiy ritm qildik. Buni mana bunaqa holatda qilsa ham bo'lardi. Bu shunchaki kvadratli bo'lib qoladi. Ton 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 ton. Bizga bunaqa ton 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 emas, ton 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 bo'lish kerak. Demak, bizga bu kerak. Mana bu holatda. Va davom ettiramiz. Endi bu yerga qo'ymaymiz. Keyingi takning birinchisi, chunki bu yerda mana birinchi ko'rishimiz mumkin bu nota bilan to'g'ri kelib qolyapti. Yana mana bunday. Bu qaysidir joylarga qo'ysa bo'ladi, lekin bu yerda emas. Bu chunki hali tak davom etishi kerak bizda. Shuning uchun bir kvadrat yoniga qo'yamiz. Va bu yog'ini qaytaramiz. Demak, mana bu ko'rinishda. Mana do'stlar, endi bu yerga qo'ysak ham bo'ladi. To'g'ri aytganda buni copyright qilsak ham bo'ladi, nusxa olsak ham. Mana do'stlar, endi qarang. Barchasi bir xil bo'lib qoldi. Endi bizning musiqamizni eshitayotganlar bu yerda aldanib qolayotganini sezish mumkin, chunki barchasi qaytarilyapti butun taktda. Shuning uchun mana bu yerda, ya'ni ikkinchi taktning birinchi notasini yarim oktavaga ko'taramiz, ya'ni bu yerda fa bo'lsa, f bo'lsa, f sharpga. Va mana ko'rishimiz mumkin, ozgina o'zgartirdik biz. Mana do'stlar, endi ozgina velocityni ham to'g'rilab olsak bo'ladi. Demak, qanaqadir ritmika qilish kerak.
Misol uchun birinchi notalar yuqoriroq. Bu yerda asosiy dinamika bo'lishgan, ya'ni kuchsiz dolia, kuchli dolia, ya'ni kuchsiz qism, kuchli qism shunaqa. Demak, birinchi doliyalar kuchli bo'lgani yaxshi, ya'ni puf udarli. Va bu yerda bu holatda va bu o'z holatida. Va bu yerga ham qaytaramiz dinamikani. Mana ko'rishimiz mumkin. Oddiy harakatlar bilan yaxshigina sample olish mumkin. Endi ikkinchi samplelardan birinchidan nusxasi olib qo'ysak ham bo'ladi bunga mana bu ko'rinishda. Va mixer kanallariga jo'natamiz. Birinchi bu lead. Demak, 37. Bu plug. Bu pet desa ham bo'ladi. Hozircha pet birga jo'natamiz. Endi ko'rishimiz mumkin, bu yerda bir xil bo'lib qoldi. Bu bilan u. Endi do'stlar, mana shunaqa holatlarda bir taktika bor, ya'ni ayyorlik qilish mumkin bu yerda. Ya'ni shu notalardan foydalanib, yaxshigina so'z bu yerda, ya'ni gross beats kerak bizga, misk. Gross beats, misk musiqa qayerda? Filter, flanger, gain, isotope, misk mana. Gross beats, bu yerda momentary va 2 marta sekinlashtiramiz. Va do'stlar, voila, mana bizni eshituvchini aldadik. Eshitishimiz mumkin. Qani qarang, qanaqa bo'ldi bizda. Mana do'stlar, asosan shu cloud stilida, cloud rap stilida mana shunaqa samplelardan foydalanishadi. Va endi padni yozsak ham bo'ladi. Bu juda oddiy qilib yozamiz. Ya'ni mana bu ko'rinishda. Va bu yerda ham shu gross beatsni, ya'ni 2 marta sekinlashtirilgan holatini qilamiz. Padda ham. Va mana do'stlar. Va buni bitta oktava yuqoriga ko'tarib sinab ko'ramiz. Va padlarning ovozini sal pasaytirsak ham bo'ladi. -20 detsibel. Mana do'stlar, biz ajoyib samplega egamiz. Endi hammasini bitta-bitta ko'rib tursak ham bo'ladi. Mana bu yerda demak lead. Bu yerda nima qildik biz? Oddiy F minordan foydalandik. Oddiy o'zimiz ritm tuzdik. Mana metronomni qo'shib qo'yishimiz mumkin. Va biz plaklarni qildik. Ya'ni boyagi qo'ng'iroqchalar. Xuddi shu notalardan foydalandik. Va ularni 2 marta sekinlashtirdik gross beat yordamida. Va oktavani sinab ko'ramiz.
Mana do'stlar, bu ham juda oddiy va bu yerda biz pad yozdik. Bu yerda ham 2 marta sekinlashtirdik. Bu yerda oddiy qildik, faqat birinchi karnavalda va bu yerda ozgina yuqorida va bu yerda ham bir xil. Har taktda har xil. Va 2 marta sekinlashtiramiz buni ham. Va shunaqa atmosfera olishimiz mumkin. Bu yerda ozgina eksperiment ham qilib ko'rsa bo'ladi, xohlasangiz. Bu shart emas, o'zi ikkitadan nota yetadi bu paytda va barchasini umumiy eshitamiz. Va ko'rishingiz mumkin, o'zini holatida barchasi juda yaxshi. Endi analizatorda tekshirib ko'ramiz. Biron nima deyish qiyin, lekin sample juda yaxshi bo'ldi. Bundan ortiq qilib bo'lmaydi menimcha. Ya'ni Cloud Rap'da asosan ko'p sample'lar bo'lmaydi, asosan bir ikkita shunaqa leadlardan foydalaniladi va bular sample qilib chiqarib olinadi. Demak do'stlar, barchasi tushunarli deb o'ylayman. Bu aytganimdek 4 ta darslikdan birinchisi. Siz Monarch Production bilan bo'ldingiz. Agar video yoqqan bo'lsa like bosing, kanalga obuna bo'ling. Obuna bo'lishindagi qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ying, bizni videolardan orqada qolmaslik uchun. Xayr do'stlar.